Do'stlar, Nexia 1 avtomobili kelib turibdi. 98-yil ishlab chiqarilgan, zo'r состояние da. Краска si ikki крыло, kapotida краска si bor. Bosh yumshoq balonlar qo'yilgan, metan gaz balon установка bo'lgan. Boshqa yeri абсолют родной. Eldik kapot ikki крыло nda bor. Boshqa yeri абсолют родной mashina. Cho'tki turibdi bag'ashlar. Endi zang tushib boshlanadi. Eshiklar ham zo'r ochib boshlanadi. Prostoy Sonos Trembreur o'zini заводской чехол larida turibdi. Yurgani 88 ming kilometr yurgan. Durgan mashina, do'stlar. Ko'p yurmagan. Cho'tki o'lib turibdi mashina. Bahosi 30 million so'm deb qo'ydik. Ustida 1 so'm, yarim so'm savdolashib, kelishib olaverasizlar. Sotib berara kelib turgan mashinamiz. 98-yil. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Mashinamiz Xiva Avtosavdo 707 da turadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.